Bugün kanalımıza abunə olanlara kanalımıza hoş gəlibsiz. Bugünkü dərsimizdə ana şu asandakı köyləyinə qanday qılıb içib kitilishini öyrənəcəyik. Ötkəngi dərsimizdə reqlan yeng üçün andaza qıgandik. Mana şu andazamızdan faydalanamız. Andazamızda oldu yumaloq şəkildə açılgandı. Hazır şu yerini 4 burçak qılıb çizib qıyalamız. Va vitishkasini vaqtinchalikka shu oldidan ochilgandi. Hozir pastdan qiyib turib, shu yerda o'rtasidan chizib olamiz oldin, qiyib oldidagi vitishkani yopamiz. Orqa spinkani ham mana shu vitishka turgan joydan qiyib ochib olamiz. Endi yengimizga sborka qilish uchun 3-ta 4-ta joydan qiyib ochib olamiz. Materialimiz shtapel materiali 2 metr 20 santimetr. Materialni avval yuvib, dazmol qilib olamiz va yopiq tarafini o'zim tarafga qilib tashlab oldim. Shu joydan 5 santimetrdan qoldirib, andozamizni qo'yib olamiz. Etagimizga valan qilish uchun shu joydan 34 santimetrni belgilab turib, qiyib olamiz. Etegini kengligini oldu uchun shu yerdan mana 5 santimetr, yana 35, 40 santimetr qilamiz. Orqa tarafda esa etegini kengligini 35 santimetr qilamiz. Ko'hri aylanasi 98 santimetr, to'rga bo'lamiz. 24,5, 2 santimetr kenglik haqqi qo'shib, shu joyga to'g'rilab turib etegini chizib olamiz. Shu yerda qo'ltig'idan 7-8 santimetr tushirib, bel chiqarib olamiz. Endi yengimizni pichetganimizda mana shu qiygan joylarimizni har bir oralig'ini bir xil darajada qo'yib olamiz va yengimizni uzunligini mana shu avvalgi yengimiz bo'yicha o'lchaymiz. Bu yerda yelka haqqi ham qo'shilganligi uchun mana shu joydan boshlab uzunligini o'lchab olamiz.
Avval orqa va oldi etakka shu yenglarimizni qo'shib tikib olamiz. Ko'ylagimiz oldiga bezak qilish uchun 4 ta joyiga ilmoqcha tikdim. Shu yerdan ip o'tkizib, band etib qo'yamiz. Endi yenglarimizni tikib bo'lganimizdan keyin orqa va oldini bir-biriga ulab tikib olamiz va rezinka o'rnatamiz. Rezinkani necha santimetr qo'yishlik uchun mana shu yengimizni avvalgi holatini o'lchaymiz. Oldini o'lchaymiz. Mana bu orqa tarafda o'lchamaymiz. Bu yerga rezinka qo'ymadik. Va mana shu razmerda rezinka qo'yiladi.